Assalomu alaykum onajonlar, bugun sizlar bilan autizm sindromi haqida gaplashamiz. Autizm sindromi oxirgi paytda bolalar orasida ko'payib ketyapti. Aniqlash juda qiyin. Ota-onalar ko'pincha bunaqa bolalarni kechiroq gapiryapti, gapirib ketadi, yetishib oladi tengdoshlariga. Bu boshqacharoq bola, xarakteri shunaqa deb o'ylaysizlar. Lekin bunaqa bolalarni aniqlash uchun men hozir kriteriyalarni beraman, sizga belgilarni aytaman. Shuni hammanglar o'zingizlar diqqat bilan keyin shunaqa bolalarni ko'rganinglarda tezda mutaxassisga murojaat qilishinglarni so'ragan bo'lardim. Autizm degani o'zi grekcha so'z, autos, ya'ni o'zim degani, o'zini qobig'iga o'ralib oladi bola, o'zini dunyosi bo'ladi, jamiyatga qo'shilmaydi, bolaligiga qo'shilmaydi, sotsiumdan o'zini olib qochadi. Ya'ni bunaqa bolalar tortinchoq, introvert, ya'ni qanaqadir nima deydi, kamtarin, boshqacha nuqala bilan ko'pincha buvilar, onalar bolasini o'zi shunaqa xarakteri shunaqa, adasi shunaqa bo'lgan ekanlar yoki o'zim shunaqa bo'lganman, keyin qo'shilib ketganman deb ko'pincha buni kech olib kelasizlar. Keyin qancha vaqtli aniqlansa, qancha vaqtli korreksiya qilinsa, yaxshi natijalarga erishiladi. Endi quyidagi belgilarni sanab o'taman. Jamiyatga qo'shilmaydi. Bunaqa bolalar bola bilan o'ynamaydi. Alohida o'z o'ynash yaxshi ko'radi. Ko'zingizga qaramaydi. Ko'z glaznoy kontakt bo'lmaydi. Ko'zingizga qaramaydi. Gapirsangiz labingizga yoki peshanangizga yoki boshqa joyga qaraydi. Glaznoy kontakt bo'lmaydi. Keyin ikkinchidan bunaqa bolalar bir xil o'yinchoqni o'ynaydi. Masalan, o'yinchoqlardan ko'ra ko'proq qanaqadir shnur, kiyim, oyoq kiyimini shnuri yoki qanaqadir bitta ko'ynigini olib, yoki bir nima boshqa jismlarni, mebelni bir bo'lagini olib o'ynash yaxshi ko'radi. Unaqa o'yinchoqlarga ham qiziqmaydi. Yoki o'ynaganda ham bir xil o'yinchoqni o'ynaydi, boshqa narsalarga qiziqmaydi. Keyingi belgisi ovqatdanlikdi. Ma'lum bir ovqatlarni yeydi, boshqa ovqatlarni, yangi ovqatlarga boshqacha reaksiya qiladi. Burni o'sha injiqlik bilan reaksiya qiladi, yemaydi. Uyqusi notinch bo'ladi, keyin injiq bo'lishadi, ishtahasiz bo'ladi bunaqa bolalar. Keyin bu yerda stereotipiya, ya'ni bir xil harakatlarni, qo'l harakatlari, bir xilda yugurib yurish, aylana doira shaklida yoki qanaqadir oyog'ini qimillatib turish, bir xil harakatlarni bajarib turadi postoyanno. Keyin gapirganingizda reaksiyasi diqqat sus bo'ladi. Otini etib chaqirsangiz qaramaydi, buyumlarni ko'rsatsangiz diqqat qilmaydi. Bunaqa bolalarni ko'pincha diqqat sust, vnimaniyasi past deyiladi. Eshitish past deb o'ylab, audiometriyalarga, ya'ni lor vrachlarga borib eshitishni tekshiriladi. Bu yerda eshitishlari normal bo'ladi, faqat bu bolalarning diqqat sust, o'sha bizlarning nutqimiz ularga eho bo'lib, qanaqadir shovqin bo'lib eshitadi. Eshitiladi. Bunaqa bolalar shovqindan, yorqin svetlardan qo'rqishadi. Bunaqa bolalar nutqi kechikadi. Nutqi kechikishi boshlaydi. Asosiy bizga nefrotolog murojaati ham shu nutqi kechikyapti deb kelishadi. Yoki gapirib turgan bola nimadandir qanaqadir noma'lum sabablardan keyin gapirmay qo'yadi, ya'ni mutizmgacha boradi. Yoki nutq buzilishlarida yana ehalali, yana bir narsani takrorlayveradi. Multfilmda ko'rgan so'zlarni yoki ota-onasining gaplarini, kattalarning gapini qaytaraveradi, takrorlayveradi. Keyin bunaqa bolalarda nima deydik, katta odamlarni qiliqlarini, poveдениясын копировать qilmaydi, o'sha qaytarmaydi. Biz bolalar ko'pincha podrazhat qiladi-yu, mana tishini yuvayotganini ko'rsa, tishini yuvadi. Yoki oyisi nima qotganini ko'rsa, u ham qilgisi keladi. Normalni bolalar, bunaqa bolalarda o'sha копировать, ya'ni подражание bo'lmaydi. Keyingi belgisi, ya'ni tartibni juda yaxshi ko'rishadi. Bunaqa bola vaqtida o'qiydi, vaqtida turadi. O'sha o'yinchoqlarni ham shakliga qarab, rangiga qarab taxlab qo'yadi, o'shani buzilmasligiga harakat qiladi. O'shani kimdir buzib qo'ysa, injiqlik qilib to'polon qiladi. Tartibni yaxshi ko'radi. Keyin bunaqa bolalar ko'pincha yana o'ziga xos bo'lgan holatlar, yana boshqa bolalar bilan o'ynamaydi, savollari kam, emotsiyasi past, ya'ni o'sha kulish, mimika muskullari, mimikalari sust bo'ladi, emotsiyaga berilmaydi. Onasini hamma narsa onasining ketiga etigiga yopishib oladi. Bir muddat ham onasini qo'yib yormaydi, onasi sal ko'ruv maydondan yo'qolib qolsa, isterikaga tushadi.
mana mana shunaqa belgilari bor. Lekin bunaqa bolalarni aniq autizm hozir davosi, ya'ni dorisi yo'q. Mana shu dori, mana shu medikament, mana shu tabletka autizm davolaydi degan tabletka chiqmagan. Lekin pedagogik, psixologik defektolog, logoped bularni korreksiya qilsa, vaqtida aniqlab shug'ullansa, bu bolalarni normalni maktablarda o'qishi mumkin, normalni ishxonalarda ishlab, jamiyatga qo'shishi mumkin. Oddiy bolalar bilan kunida 2 soat gap shug'ullanasizlar deymiz, 2 soat dars qildirasiz, 2 soat shug'ullanasiz, o'rgatasiz, o'ynaysiz deymiz. Autizm bilan kasallangan bolalarni kamida 5 soat onasi shug'ullanadi. Bularni 1 minut ham qo'ymaysizlar. Sotsial ko'maklashuv markazlari ochilgan bolalarga именно shunaqa autizm bilan shug'ullanayotgan markazlar bor. O'sha yerlarga olib borasizlar, постоянно shug'ullanasizlar. Bu bolalar bilan qanaqa muloqot qilish kerak, qanaqa tushuntirish kerak, qanaqa dars qildirish kerak, bularni sizlarga o'sha tibbiy markaz xodimlari o'rgatadi. Faqat sizlarning vazifangizlar ota-onalar shunaqa simptomli bolalarni ko'rsanglar, bolalaringizda shu autizm qanaqadir belgilarini ko'rsanglar, darhol specialistga, mutaxassisga murojaat qilinglar. Bu kasallik emas, bu bolani boshqa chiroyligi, ya'ni boshqa bolalarga o'xshamasligi. O'sha bolalarni sotsiumga ko'mak adaptatsiya qilamiz, o'sha bolalarni jamiyatga qo'shishga yordam beramiz.